shudring siz shudring tabiatning tushuntirish oson bo'lgan hodisasi deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak ajablanarlisi shundaki odamlar shudring nima ekanini uzoq vaqt anglay olishmagan bu haqda juda ko'p kitoblar yozilgan aristotel arastu zamonidan to o'n sakkizinchi asrgacha odamlar shudring ham yomg'ir singari yog'adi deb o'ylashgan ammo shudring yog'maydi o'simlik yaproqlaridagi biz shudring deb o'ylaydigan narsa umuman shudring emas demak hatto biz ham bu masalada yanglishar ekanmiz shudring nima ekanini anglash uchun biz o'zimizni o'rab turgan havo haqida ham ayrim narsalarni bilib olishimizga to'g'ri keladi havoda hamisha ma'lum miqdorda namlik bor issiq havo namligi sovuq havonikiga nisbatan yuqoridir havo sovuq yuzaga tekkanida uning bir qismi kondensatsiyalanadi va undagi namlik o'sha yuzada qoladi bu shudringdir bunday salqin yuza temperaturasi shudring hosil bo'ladigan ma'lum ko'rsatkichdan past bo'lishi kerak bu ko'rsatkich shudring nuqtasi deb ataladi masalan biror stakan yoki metal idishga suv quyilgani bilan uning sirtida shudring hosil bo'lavermaydi agar o'sha suvga muz solingan taqdirda ham idishning yuzasi ma'lum bir temperaturaga qadar shudring hosil bo'lmaydi shudring tabiatda ham hosil bo'lishi mumkinmi buning uchun sovuq yuzaga tegadigan iliq nam havo zarur shudring issiqlikni uzoq saqlaydigan yerda yoki so'qmoqlarda hosil bo'lmaydi shu bilan birgalikda u sovigan o't o'o'la yoki o'simliklarda hosil bo'ladi unda nega biz o'simliklarda shudring paydo bo'lmaydi deb aytdik chunki biz to chog'i chiqaradi. Bu namlik yaproqlarning g'ovak joylaridan chiqadi bu o'simliklarning o'z yaproqlarini yer suvi bilan ta'minlash borasidagi irrigatsiya jarayonining davomidir bu jarayon kunduzi o'simliklarning yuqori qismi yaproqlarini quyosh jaziramasidan himoya qilish maqsadida boshlanadi va kechasi ham davom etadi yer sharining ayrim mintaqalarida shu darajada ko'p shudring tushadiki u mollarni sug'orish uchun maxsus rezervuarlarga yig'iladi